Salom do'stlar, siz Faktonomiya kanaldasiz. Bugungi kunda otlar tezlikda mashinalar bilan raqobatlasha olmaydi albatta. Ammo dunyodagi eng tez yoki kamdan-kam uchraydigan mashinalar bilan narx bo'yicha bemalol raqobat qila olishadi. Bugungi kunda zotdor otlarning narxi millionlab dollarlarni tashkil qilishi mumkin. Uning puliga bir nechta villalarni sotib olsa bo'ladi. Bugungi video roligimizda biz sizlarga eng qimmat otni tanishtiramiz. Uning narxini eshitib hayratda qolasiz. Boshlashimizdan oldin esa har doimgidek obuna bo'lib qo'yishni, ya'ni podpisatsiya qilishni so'rab qolaman. Bu biz uchun keyingi videolarni chiqarish uchun yaxshigina motivatsiya beradi. Hammaga maroqli xordiq tilagan holda biz boshladik. Dunyodagi eng qimmat tulporning laqabi Frankel. U Saudiya Arabistonilik shahzoda Xolid Abdullaga tegishli hisoblanadi. Tulpor o'z karyerasi davomida juda ko'p o'yinlarda sovrinlarni qo'lga kiritgan. 2019-yilgi ma'lumotlarga qaraganda, mutaxassislar uning narxini 400 million dollar deb baholashgan. Bu pulga siz mana shu haqiqiy Ferrari'dan salkam 200 tasini sotib olsangiz bo'ladi. Yoki salkam 150 ta Bugatti Veyron. Ha, mana buni narx desa bo'ladi. Bugungi kunda Frankel ot poygalarida qatnashmaydi va ko'plab zotdor tulponlarning otasi hisoblanadi. Uning avlodlariga talab juda katta. Frankelning egasi Saudi Arabistoni shahzodasi Xolid Abdulla dunyodagi eng qimmat otni hali beri sotmoqchi emas. Mana do'stlar, bugungi dunyodagi eng qimmat tulpor haqidagi videoyimiz ham o'z yakuniga yetdi. Videolarimizni tomosha qilayotgan hamma-hammaga kattakon rahmat deb qolaman. Ha, aytgancha, bizda Telegram va Instagram sahifalarimiz ham bor. U yerda bundanda ko'p va qiziq faktlar joylanib boriladi. Silkalarini opisaniyada qoldiraman. Agar video sizga yoqqan bo'lsa, like bosib, qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddaman. Fikrlaringizni kommentariyada kutaman. Hammaga rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr do'stlar.